Bir o'tirsin manga buni. Agar ukam 3 daqiqa ichida Hop. sen agar shu bodringni yeb bersang men uchun, men senga mana shu tanlagan, xohlagan suvlaringdan beraman. Hop, qaysi bilan? Ham bodring pulini to'layman, hamda bitta qo'shimcha suv beraman. Tanlang. Mana siz uchun vilkamiz ham tayyor. Mana sizga vilka, ochishingiz mumkin. 3 minut vaqt. Mana soat millarimizga qarayapman. Aha. Soat millarimizni belgilayapman, ham telefonda, ham qo'l soatimda belgilayapman. Boshladik. Gap yo'q. Ustasi bari ustasida. Xudo xolasa qani, mana shu Bismillah. mana shu bizni mijozimiz Xudo xolasa yutadi degan umiddaman. Qancha odam Chiqmayapti-yu bu. Endi ukajonim, unisiga biz aralasha olmaymiz. Endi bag'i yutuqsiz-ki, Xudo xolasa agar yeb bersangiz, men sizga aytgan suvingiz. Bodringimiz achchiqligi, sifati qanaqa ekan ukam? O'tdi, o'tdi, achchiq. Bay, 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 bay. Xudo xolasa yutasiz degan umiddaman. G'olibi bo'lishingizni istayman sizni. Hayajonda uchib ham ketib qoladi, olib qoladi bizda. Hayajonli katta. Ukam, vaqtimiz ketyapti, vaqtimiz ketyapti. 1 daqiqadan o'tib ketdingiz. Tezlashamiz, tezlashamiz. Bo'lmasa aytib qo'yay. Ham bodring pulini to'laysiz, ham biz istagan suvi pulini to'laysiz. Vaqtingizni yarmi ketdi. Bo'ling, bo'ling, bo'ling ukam. Bugungi g'olib bo'lishingizni sizni istayman men. Hech kim g'olib bo'lmadi hali. Sizni yutasiz degan umiddaman. O'tdi, o'tdi, achchiq. Mazasiga, mazasiga sifat bering. Mazasiga gap yo'q. Ukam, 2 minut vaqtingiz ketdi. O'qiysizmi, ishlaysizmi? Ikkalasi. Ikkalasi ham, ham o'qiysiz, ham ishlaysiz. Xudo xolasa g'olibimiz bo'lishingizni istayman sizni. 30 sekund vaqtingiz qoldi ukam. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Sizni g'olib bo'lishingizni istayapman. Bo'ling, bo'ling. Afsus ukam, lekin mana 3 daqiqa vaqtingiz o'tdi. Siz yuta olmadingiz. Ham bodring pulini to'laysiz, ham men aytgandaqa suv pulini to'laysiz. Tepa.